mahalleki turdik. Lekin uxlab qopmiz. 4 bo'pti, 5 bo'pti, 6 bo'pti, 7 bo'pti, 8 bo'pti, 9 bo'pti, 10 bo'pti. Nima bo'ladi endi ro'za desa? Bizda aytishadiki, tez bir piyola suv ichib niyat qilib ol deydi. O'shunaqa qilmanglar. O'sha taqvimda belgilangan minutdan o'tib ketdimi? Yeming, ichmang, niyat qilib oling. O'sha kungi ro'za ro'za bo'ladi. 8 dami, 9 dami, 10 dami uxlab qoldi endi uyqu g'aflat. Turolmay qoldik, uxlab qopmiz. Lekin saharli vaqti o'tib ketib qopti. Hech nima yemang. Shuni bori yetkazib qo'ylik uydagilarga. Chunki bu yerda ayollar eshitmayapti hozir. Balkim kanalga qo'ysa eshitishar, xudo xolasa. Uxlab qoldi, turib yemasin, bir piyola suv ham ichmasin, hech nima qilmasin. Chunki saharli vaqti o'tib ketib qoldi. Xudodan niyat qilib, kuch quvvat so'rab niyat qilsa, o'sha kungi ro'zasi ro'za bo'ladi. Lekin bir qoltim suv ichishiga bo'ldi, o'sha kungi ro'za ro'za bo'lmaydi.